Assalomu alaykum do'stlar, Forex kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh akalar, bugungi videorolikni boshlashdan oldin barcha muammo problemani unutib olib, videoni ko'rib mazza qilib dam olamiz. Xo'sh akalar, bugungi videorolikimizda Mortal Kombat o'yini haqida bo'ladi. Albatta, bu o'yin sizlarga yoqqan shekilli. Likelarni dirslatib tashlabsizlar. Xo'sh akalar, bu videoga ham likelarni dirslatib tashlaymiz. Albatta, video boshlanishidan oldin like bosib kanalga obuna bo'lamiz va videoni ko'rib mazza qilib dam olamiz. Xo'sh. Qani, yo'q. Bizga qani Tiyam, biz personajlarni almashtiraylik. Yangi personajlarni ochdim, Loyla. Mana buni ko'proq opani ol. Opani olsa bo'ladimi? Yo'q shekilli. Lin Kuei. Buni mana bu yerga qo'yamiz, mana buni va bo'ldi. Endi Liboy bilan jang qilamiz akalar. Albatta, bu o'yinni oranglarda o'ynaydiganlar va o'ynaganlar bo'lsa, kommentariyada nima qilsa yaxshi pul va yaxshi narsa berishini aytib yozib qoldiringlar, yozib qoldiringlar albatta. U akalar qanday yo'qotib yubordim? Olmaraz. Yedingmi? Comeback. Comeback. Loy. Mana shu jeni yomon urdi lekin. Birinchisini yo'qotib yuborganini ko'rdinglarmi akalar? Yuzik berdi. Qani. Oho. Yomonsizlar u, yomonsizlar. Bor yo'qol. Ol maraz, ol, ol. Tupurib yo'qotib yuboraman bularni akalar. Yorib tashladim u. Oh, voy jallod, nima bo'ldi? Yo'q-ma, yo'q. Yordik-ku akalar. Nimadirni bosdim, yo'qotib yubordik. Yana berdi. Ikkitasi qo'shilyapti. Ya, nima bo'ldi? Keyingisi. Следующий. O, joyimiz almashdi-yu. Na, olmaymiz. Yo'qolib ket. Ya. Tog'ang bo'lyapsanmi? Loy. Opacha boring. Yordik akalar, albatta. Yana yordik. Xo'sh. Test your might. Ya. Riski, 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 riski. Ya, nima kuchaytirish kerakmi? Ha, bo'ldi. Ya, 1000 ta berdi. Sindirganimizga 1000 ta bergan bo'lsa, yo'q, ey, bular loydan chochib yuboramiz akalar. Bitta normalniy urishadigan o'zi yo'q. Ol marra. Qani, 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 qani. Yaxshi, yaxshi bola ekan. Ya. Ya. Nima? Ya, nimaga? Nima bo'lyapti? Ma. Bor. Opacha yomon-u. Yengilmas uchlikmi? Bizni tengimiz yo'q akalar. Xo'sh. Qani kel. Yorib tashlayman. Zo'ring kel. Ne bunaqa boyis nima bu? Himoyalanyapti-ku. Alloh. So'nggi cho'raman. Mamarras. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, bor. So'nggi yubordim-u. Tengimiz yo'q вообще. Вообще bizni tengimiz yo'q. O. O bir nimalarni beryapti bizga. Bo'ldi. Ha, halol. Yo'q, bularni chochib yuboramiz akalar, bularni ham. Buni odamlar bo'lmasa bo'lmas ekan. Onlaynmikan bu? Ma. Ol. Xo'sh akalar, sizlar qanaqa o'yinlarni bilasizlar, akalar? Shuni kommentariyada yozib qoldiringlar. Men albatta u o'yinlarni o'ynab chiqarishga harakat qilaman. Ma. Yorib tashladik. Oh. Ha, Well done. bo'ldi. Yordik-ku. Yo'q, qanaqa odam ular? Fight. Oddiy yoramas ham. Ikkita uryapman, akalar, ko'ryapsizlar. Jon вообще yo'q bo'lib qolyapti. Yo'q. Yo. Menga qo'l ko'tardingmi sen, eshak? Ikkinchi qo'l ko'tarmaysan endi, marras. Yo. Kimsan sen? Bor. Cho'chib bitta o'zim hammangga qarshi. Excellent. Tengimiz yo'q bizni tengimiz. Tengsizlar. O opacha. Fight. Keling. Ma, yaxshi. Kel. Yaxshi bo'ldi. Xumalanyapman. Ur. Ma. Ha, bo'ldimi? O, ular ham urishni bilar ekan, a? Bor, sen ham uxlab mazza qilib yaxshi tushlar ko'r. Ya. Nima, yana nimadir sindiramiz shekilli. Ha, bo'ldi, taxta sindiramiz. Xo'sh, tez bosish kerak. Qani. Ma, молодец. Ya 500 berdi. Oldingi safar 1000 bergandi. Ya mana bu Impactni joni ko'p u. Mana bularni joni ham normal. Xo'sh, ketdik mayli. Fight. U endi u biz bilan teng urusha oladi albatta. Mana uni bosishimiz kerak. Yo, suv chiqib ketdi-yu uni. Bor. Akalar, ana uni muhim mana narigini yordik, epmakmi nimani? Bular chibuxa, mana ko'rdingmi? Yo'q qilib. Albatta do'stlar. Ya oxirgisi deydi-yu. Ya bular ya ana opa bor ekan. Opaga ham mana shu taktikani sinaymiz hozir bir ikkita bitta ikkita uramizda, keyin mana bu ya yo'q, bu taktika shart emas bo'lgan bu opaga. Kel, marazma. Bay odamini personajini almashtira olmay qoldi. Bo'ldi. O, bo'ldi, yordik akalar. Albatta. 1000 ta pul berdi, yaxshi. Ey rahmat. Bu yoqqa o'tdik-ku, keyingi safar bu yoqlarga o'tishga ham harakat qilaman. Oho, oxirigacha borib qo'yishga albatta harakat qilamiz. Sizlar uning uchun meni qo'llab-quvvatlab, like bosib, kommentariy yozib, albatta videoni oxirigacha ko'rib. Ha do'stlar, videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, rahmat. Video bugunga yetar. Sizlar bilan har doimgidek Forest bo'ldi. Boringizga shukur, joningiz omon bo'lsin. Xayr do'stlar.